assalomu alaykum qadrdonlar pashto tili ixlosmandlari sizlar bilan yana oybek muhammad pashto tili darslarimizni davom ettiramiz o'tgan darsimizda egalik olmoshlarini ko'rib chiqqandik bugun yana olmoshlardan biri so'roq olmoshlari va so'roq gaplar yasashni o'rganamiz ho'p demak so'roq olmoshlarini ko'rib chiqamiz birinchi so'roq olmoshimiz so'k kim degani sok c sishay nima bularni ko'rib chiqqandiga c s shay chiri cherta chiri cherta mana bunda chire ham bo'lishi mumkin i e ga o'zgarishi mumkin ya'ni shevada i e ga almashishi mumkin chiri cherta bu qayerda qayerga qayer degan ma'nolarni bildiradi kum joy qayer yoki qaysi joy degan ma'noni bildiradi singa yoki sranga qanday C daul qanday qilib yoki qay tarzda kila kum vaqt qachon qaysi vaqt vale ds depora nimaga nega nima, nima uchun degan ma'nolarni beradi hop mana bu yerda mana ba'zida ta dan kelib chiqib ta ga deganida qo'shimcha ga qo'shimchasi cherta deganda faqat qae qayerga degan ma'noni bildiradi degan xulosaga kelib qoladi ba'zi talabalar lekin unday emas cherta bu qayerda degan ma'noni ham bildiradi qayerga degan ma'noni ham yoki qayer degan ma'noni ham bildiraveradi shu bilan birga chiri ham mana shunday keyingisi tsu ço, tsona somra pitso demak necha nechta qancha degan ma'nolarni bildiradi barchasi faqatgina pitsu degan olmoshimiz bu asosan qancha degan ma'noda bir narsani sotib olish uchun ishlatiladi umuman narx uchun ishlatiladi masalan a, mana pitsuda desa olma nechi pul degan ma'no kelib chiqadi dicho kimning de para, kim uchun dicho sara kim bilan chota kimga dichotixa kimdan umuman olganda cho bilan boshqa so'roqlarni ham yasash mumkin masalan dicho pahakli kim haqida dichobondi kim ustida a shu kabi keyinchalik buni ham ko'rib chiqamiz yasashimiz mumkin bu yerda bir nechtasini keltirdik psovum nechanchi kum qaysi kum yav qaysi biri nima uchun bularni boshqa rangda qilib qo'ydik sababi bor yuqoridagi so'roq olmoshlari jins va sonda o'zgarmaydi ya'ni bir xil har qanday holatda har qaysi gapda xuddi mana shu shaklda ishlatamiz lekin oxiridagi uchtasi jins va sonda o'zgaradi masalan e, birinchi gapimizda do soma ko'tada aniqlovchi bo'lib ko'ta otga moslashyapti ya'ni sovuma o'zi sovum edi kota a bilan tugab muannas jins bo'lganligi uchun bu ham jinsda moslashib sovuma bo'ldi ya'ni bu bular e, sifatlardi o'tganimizda uch shaklli sifatlar bor ediku uch shaklli sifatlarni birinchisi oddiy sifatlarida mana shu oddiy sifatga kirib ketadi sovum sovunmas sovumiy shaklida de bo'ladi demak bu nechanchi xonadir nin bu yerda vraz muannas istisno so'zida vraz undosh bilan tugasa ham muannas jinsga mansub istisno so'zlar ichida bor edi shuning uchun uni aniqlovchisi bo'lib kelyapti kuma. muannas jins bo'lyapti koma vrazda bugun qaysi kun mana bunda mana a, baks kum yov baks stasu dey kumyov stasu tasuday qaysi bir su'mka siznikidir demak baks bu yerda muzakkar birlik ha, kum yov ham muzakkar birlikda turibdi de, de Kabul Anton Chiri puantoide Kabul universiteti qayerda deganda chiri mana o'zgarmagan umuman mana shu yuqoridagi aytgan uchtamizdan boshqa hech qaysi olmosh jins sonda moslashmaydi endi so'roq olmoshlari masalan cso'k rog'ilil bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsamiz so'roq olmoshlarini ko'pligi qanday bo'ladi a masalan biz kimlar nimalar deb aytishimiz mumkin lekin pashtu tilida hali ko'plikni o'tganimiz yo'qu lekin so'roq olmoshlarida aytib ketsak bo'laveradi chunki hech qanaqangi qo'shimcha qo'shilmaydi so'roq olmoshlariga so'k rog'ilil deganda shu mana rog'ilil muzakkar ko'plik o'tgan zamon tugallangan shaklda turibdi keldilar kildeler ya'ni keldilar yani deganida mana shu fe'ldan anglashiladi o'zi kimlar keldilar deb tarjima qilinsa bo'ladi yoki hmm, kim kim keldi desa ham bo'ladi de. shuning uchun biz o'zini ishlataveramiz qo'shimcha qo'shmaymiz tasu si kavil kavil bu yerda o'tgan zamon muzakkar o'tgan davomli zamon muzakkar shaklda turibdi ko'plik shaklda turibdi bo'lib ham shuning uchun shuning uchun tasu skavl deganda siz nimalar qilayotgandingiz deb tarjima qilsak bo'ladi siz nima qilayotgandingiz desak ham bo'ladi yoki sizlar deb aytsak ham bo'ladi buni va yana bir ko'plikni ifodalashni yana bir yo'li demak o'zi ham birlik ham ko'plikni ifodalaydi ekan yana bitta turi o'sha olmoshni so'raq olmoshini ikkitaga aylantiramiz ya'ni takrorlaymiz cso'k cso'k s s nima nima narsalar masalan biz ham kim kim keldi deymizu cso'k chok roi desak ham bo'lar ekan mana shu birinchi gapimizni yoki mana pastda kum kum kitabuna kashfidi qaysi qaysi kitoblar detektivdir Ha? qaysi kitoblar deb masalan kum ketabuna desak ham bo'ladi bu yerda kum kum ketabuna kashfidi deb ikki marta takrorlab aytsak ham ko'pligini ifodalagan bo'lamiz ekan demak tushunarli a so'roq olmoshlarini o'zini ishlatsak ham fe'ldan anglab olamiz ekan odatda ko'plikda kelishini va yoki takrorlash orqali ya'ni bittani ikkitaga ikkita qilish orqali ko'plikni bildirishimiz ham mumkin ekan faqatgina kila degan olmoshimiz qachon degani mana boshida ko'rdik mana bu yerda mana kila a mana shu olmosh qachon degan olmoshi ikkita qila olmaymiz buni ya'ni takrorlaolmaymiz olmaymiz ko'paytirish uchun agar ikkita qiladigan bo'lsak ba'zan degan ma'noni beradi de bu kila kila degani ba'zan degani mana shu olmoshimiz istisno ho'p endi demak bu so'roq olmoshlari bilan so'roq olmoshini ko'rsak gapni so'roqligini bilamiz lekin so'roq olmoshi ishtirok iş, etmasachi demak buni aytib o'tganmiz so'roq gaplar o'zi odatda intonatsiya ohang orqali yasaladi mana bu yerda babrak muassilday deb intonatsiya bilan aytsak demak babrak talabami degan ma'noni ifodalaydi va yoki oyo qo'ysak bo'ladi gapni boshidan gapning boshida keladi oyo shu m rostdan degan ma'nolarni ifodalaydi oyo babrak doktorday babrak doktormi degan ma'noni beryapti yoki oyo do sh filmday rostdan ham bu yaxshi filmmi degan ma'noni ifodalayapti demak oyo har doim gapning boshida keladi m rostdan degan ma'nolarni ifodalashi mumkin va yana so'roq savollar tuzishda so'roq gaplar tuzishda kana birikmasidan ham foydalanamiz do sh filmda kana bu yaxshi kinomi ya ki yoki yo'qmi ka yoki na emas yo'q degan ma'noni bildiradi shundan kelib chiqib kana yoki yo'qmi yoki unday emasmi degan ma'noni tushunamiz do sh filmda kana bu yaxshi kinomi ya ki, yoki yo'qmi qadrdonlar shu bilan so'roq olmoshlari va so'roq gaplar mana shundan iborat edi so'roq olmoshlarni albatta yodlab olamiz gaplar tuzishga harakat qilinglar keyingi darslarda ko'rishguncha de huday pama